Hammaga xayrli kun. Qo'qon bozoridagi Yoyma bozorini обзор ini qilamiz. Qo'qon bozorida ham narxlar juda bomba narxda. Kashmir tepa pastlar 38 ming so'm. Bular 30 ming so'm. Mana bunaqa kamzillar. Pachkasi 27 ming. Maktab yoshiga tushadi, adashmasam. Mana bu tepa pastlar 35 ming so'm ekan. Qalin начёс. Mana bu pijama 25 ming so'm ekan. Xitoy bilan birga bir ishlangan. Sifat вообще удар. Качество zo'r. To'qima jemferlar 45 ming so'm narxi. Турецкий ipda to'qiladi ekan, to'qima bu. Xalat so'raganlar bor edi. Sifati zo'r. 110 ming so'm ekan narxi. Tepa past. Materiali zo'r. Kattalarga mana kashmir tepalik.